Yeni yıl şükür qilish ve Özidin ھىساب ėlish vaqtidur. Aptori مۇھەممەد Yusuf. Nurgun kişiler yeni yıl kirgenligi münasabati bilan xoşallık tantanisi qilishidi. Amaliyotda yeni yılda xoşal bo'lishga tegishli ish bo'lsa, dal Alloh taolaning bizga umr berib, tenimizni salomat qilib, bizni mushu yeni yilga yetkazganligidir. Buningga xoşal bo'lishimiz va Alloh taolaga shukr qilishimiz bizning minnatdorlik burchimizdir. Yeni yılda musulmon odamning qilishga tegishli ishi Alloh taolaga shukr qilish bilan birga o'zidan o'zi hisob elishidir. Chunki aslida yeni yilning kirganligi bir tarafdan bizning sog' salomat mushu kungacha yashaganligimizga xo'shal bo'lish bo'lsa, yana bir tarafdan o'tib ketgan bir yil ichida Alloh taolani rozi qilalig'idak va o'zimizni xo'shal qilalig'idak qandoq yaxshi amallarni qildik, bu yil ichida qandoq yomon ishlarni qildik va qandoq kamchiliklarni sodir qildik, bularni aqlimizdan bir-birlab o'tkazib, yaxshi qilgan ishlarimiz uchun xo'shallanib, Alloh taolaga shukr qilishimiz, yomon qilgan ishlarimiz uchun tövbe qilib, Alloh taolaning rahmatini umid qilishimiz lozim. Chunki yeni yil kirdi deganlik umrimizdan bir yil qisqardi, ajalimiz bir yil yaqinlashdi deganlikdir. Yeni yil bu tarafdan aytganda xo'shallik emas, balki g'amkin, o'zini silkish, g'aflatdan uyg'onish paytidir. Yeni yil o'tib ketgan yil yoki yillarni g'aflat bilan o'tkazib o'tgan bo'lsak, oldimizdagi yillarni ma'nilik va natijalik o'tkazish uchun bel bog'lash paytidir. Yeni yil o'tib ketgan yil yoki yillarda Alloh taolani rozi qilalig'idak, insonlarni mamnun qilalig'idak, vijdonimizni rohatlantiraligidak yaxshi ishlarni qilolmagan bo'lsak, oldimizdagi yillarda bu ishlarni qo'ldan bermaslik uchun o'zimizga o'zimiz va'da berish paytidir. Yeni yil o'tib ketgan yil yoki yillarda ailemizdekilerning, xizmatdoshlarimizning, qo'shnilarimizning va urug' tuqqanlarimizning qadrini bilmagan va ularga unutilmas xo'shalliklarni taqdim qilolmagan bo'lsak, oldimizdagi yillarda bu ishlarni vujudga chiqarish uchun niyat qilish paytidir. Yeni yil o'zimizdan o'zimiz hisob oladigan va o'zimizga baho beradigan vaqtdir. Agar biz o'zimizdan o'zimiz hisob elib, kamchil taraflarimizni to'liqlab, gunohlarimizga tövbe qilib tursak, bizning yukimiz yengillashib qoladi. Alloh taolaning oldida hisob berishimizmi o'ng'aylashadi. Islomning dastlabki chog'laridagi ulgulik musulmonlar vaqtning, umrning qadrini nihoyat yaxshi bilgan bo'lib, umrining hech bir soatining ma'nisiz, savobliq, amalsiz o'tib ketishiga qat'iy rozi bo'lmaydi ekan. Burunqi o'lgulik zotlardan Hasan Basri bizning oramizdagi kishilar o'zining umrini va vaqtini oltin kumushdanmi qimmatli biladi degan ekan. Yeni yil bayrami İsa alayhissalom tug'ilgan yilni qutluqlash uchun xristianlar yo'lga qo'ygan diniy bayram bo'lib, uning faoliyati xristianlarning bir-biriga sovg'atlarni taqdim qilish, yeshil daraxtni tiklash, oila bo'yicha xo'shallik tantanisi qilish, Noel papaning taqlidini yasash bilan bo'ladi. Bu bayram Christmas deb ataladi. Chunki Christmas so'zi Grekchadagi Xristos so'zining qisqartirilmasidir. İsa alayhissalomning tug'ilgan vaqti aniq emas. Ammo xristianlarning Yevropadagi
Protestant мәзһәбе белән Katolik мәзһәбе 25 dekabrni qarorlashtirgan bo'lsa, Sharqdagi Ortodoks мәзһәбе yanvarning 7 kunini qarorlashtirgan. Miladining 220 yiliga kelguchilik xristianlarda bu odat yo'q edi. Shu yili xristian olimlari Isa alayhissalomni miladining 29 yili 25 mart kuni darg'a esib o'ldirilgan deb qarorlashtirgan. Keyingi xristian olimlari Isa alayhissalomni miladiya 33 yili 3 aprel kuni darg'a esilgan deb qarorlashtirgan. Tarixda tunji qitim 14 asrda Konstant imperatorning zamonida Konstantin 25 dekabrni Isa alayhissalomning tug'ilgan kunini xotirlash bayrami deb bekitgan. Chunki Rimliklar xristian dinini qabul qilishdan burun har yili 25 dekabr kunida quyosh ilohi sanaldigan Bol Infectusning tug'ilgan kunini xotirlaydi. Shuningdan keyin yillarning o'tishi bilan bu odat xristian dinining eng ahamiyatlik diniy bayramlaridan biri bo'lib qolgan. Payg'ambar alayhissalom musulmonlarni boshqa dindagilarning diniy odatlarini do'rashni to'sib, mushriklarga o'xshab qolishdan saqlaninglar degan. Bu hadisning ma'nosi mayli qaysi dinda bo'lmasin, musulmon emaslarni do'rmanglar. Ularning qilganlarini qilmanglar, ularga o'zinglarni o'xshatmanglar deganlik bo'lib, mushriklarga xos emas. Hadisda mushrik so'zninglar tilga ilinganligi, avvalgi musulmonlar aslida mushriklar oilasidan kelib chiqqanligi, mushriklar muhitida o'sib cho'ng bo'lganligi va ularning ko'proq mushriklar bilan uchrashib qoldiganligi sababdan bo'z kerak. Tugidi.